Assalomu alaykum, mana azizlarim, hammalarga xayrli kun. Qurbon hayit bayramiga ham juda ham ozgina vaqt qolibdi, juda ham kam vaqt. Sizlar uchun Gavhara mebel do'kon, Izabella mebel fabrika mana shu trend nomli спальня to'plamimizga juda ham chiroyli narxlar va chiroyli bonuslarni kirgizib qo'ydik. 7 million 500 edi o'zi. 7 million 500 ichiga endi shahar bo'ylab yetkazib o'rnatib ham beramiz sizlar uchun. Bu aksiyamiz Qurbon hayiti ayyomiga sizlar uchun hadya bizning do'konimizdan. Ulgurib qolinglar, bu modelimiz juda ham o'zgacha ko'rinishlarda chiqdi. Даже buni kelib ko'rsanglar bo'ladi. Необычный, shunaqa o'zgacha ko'rinishlarda. Sizlarga hozir обзор qilib beraman. Bu modelimizni shahar bo'ylab yetkazib o'rnatib berishi 7,5 million bo'lyapti. Matrasini xohishiga qarab boshqa joylardan olsanglar bo'ladi. Azizlarim, hammasi sizlar uchun juda ham sifatli, boshqacha ko'rinishlarda. Trimosiga qaranglar, o'zgacha ko'rinishda, trimolarga umuman gap bo'lishi mumkin emas. Hammasi sizlar uchun, sizlarni do'konimizda kutib qolamiz.